Хаммага. Ман исмам Диора, ман блогер ва тренерман ва бугунге мастер-классам. Максатларге осон, максатларны осон амалге ашырыш хақыда болады. Ва бугун мен 100-та максат метода хақыда гапыры вераман. Так, бошладик. Манымча хамма йода, хаммасы яхши эшитилватты. Дару мавзуга ўтамиз. Бугун сизларга жуда ҳам бир қизиқарли метод ҳақида гапирб бермоқчиман. Бу методни мен ҳам яқиндагина ўргандим ва ўзимдан ўтказдим. Шу метод мани жуда ҳам ёндириб юборди, ўрнимдан турғизиб юборди. Рус ёқди, и бўлишкларим кеп кетади, нимадир манга ёқса, айниқса у нарса осон бўлса. Ва так, осон бўлса, менга жуда ҳам ёқади ва бўлишкларим кеп кетади бутун дунё билан. Шунақа одатим бор. Бу билесизми ким учун? Кўп ўйлаб, кўп хоҳлаган, яъни хаёлпарастлар учун. Lekin kam amalda, kam harakat qiladigan odamlar uchun, aynan miyasida yashaydigan odamlar uchun bu metod to'g'ri keladi. Bu metod har bir insonning qo'lidan keladi, pulga va imkoniyatlarga bog'liq emas, har bir insonning qo'lidan keladi. Va bu metod qiynalib, har xil maqsadlarga erisha olmay, o'ziga ishonchini yo'qotib qo'ygan va qanaqadiram osonlikni qidirayotgan, oson, yengil hayotni qidirayotgan insonlar uchun to'g'ri keladi. Instagram nimagadir qishayib qolyapti. Mayli bo'ldi. Bugungi planimiz qanaqa? Bugun birinchi 100-ta maqsad metodi haqida gaplashamiz, ikkinchi amalda uni qanday qilish haqida gapiramiz va uchinchi qismi esa bu metodning asosiy qoidalari bilan bo'lishaman, gapirib beraman. Mana shu 3-ta qismdan iborat master-klassimiz 1 soat ichida ulguraman deb niyat qilaman. Hamma savollarni daftarga yozing. Master-klass davomida savollarga javob bermayman, chunki metodni to'liq sizlarga bera olishim uchun va yozib bo'lganidan keyin master-klass so'ngida oxirida savollarga javob berishim mumkin. Mana shu master-klass haqida nimadir savol bo'lsa, daftaringizga yozib qo'ying. Master-klass davomida javob bera olmayman. Так, birinchi master-klassimni, hozir vebinari minnatdorchilikdan boshlamoqchiman. Har biringizga minnatdorman kelganingiz uchun va rivojlanayotganingiz uchun, o'zingiz bilan ishlayotganingiz uchun, o'zingizning hayotingizni yaratayotganingiz uchun, qanaqadir qadamlar qo'yayotganingiz uchun minnatdorman. Har birimizga minnatdorman. Baribir bu qadam hisoblanadi, vebinarlarda ishtirok etish, o'sha metodlarni qilish, amalga oshirish bu juda muhim. Hamma ham buni qilmaydi, shuning uchun har biringizga minnatdorman. Xudoyimga minnatdorman shu ideyani menga bergani uchun, ilhom bergani uchun, ilhom farishtalarimga minnatdorman va bugungi vebinarni o'tishga yordam berishayotgani uchun minnatdorman va atrofimdagi har bir yaqin insonimga, ustozlarimga, ayniqsa oilamga, meni eng katta tayanchim oilamga minnatdorman va hammamizga minnatdorman. Bu efir YouTube'da saqlanitsa qilinadi, Instagram'da 24 soat saqlanitsa qilinadi. Shu haqda aytmoqchiman. Ulgurmasangiz Instagram'dagilar Telegram kanalimda ko'rib olishingiz mumkin. Ssilkaga bossangiz zapisi saqlanitsa qilinadi. Так, и yana nima aytmoqchiman, bu o'zi bugungi maqsadlar haqidagi vebinar bu 4-chi dars hisoblanadi. Ya'ni men yanvar oyidan maqsadlarga erishish, yangi yilga maqsadlar qo'yish marafonini boshlagan edim. Unda 3-ta darsdan iborat Telegramda, audio kanalimda, ayniqsa bugungi vebinarni birinchi 3-ta qismi audio variantlari bor Telegram kanalda. U yerda topishingiz mumkin. Agar bundan oldin
darslarni ham o'tmoqchi bo'lsangiz va Telegram kanalimni kommentariyda YouTube'da qoldiraman. Instagram'da ko'rsatganman qayerda borligini Telegram kanalim. Ya'ni bu 4-chi dars yakuniy dars hisoblanadi, lekin eng qiziqarlisi bugun bo'ladi. Так, endi boshladik. Hammaga salom. Salomlashishga vaqt ketqizibmiz, lekin har biringizni sezib turibman. 123 ta odam YouTube'da va Telegram'da ko'p emas, 10-tagina, 11-tagina. Nu shunga ham minnatdorman. Rahmat kelganingiz uchun Instagram. Bilasizmi? Mani taniydiganlar bilishadiki, men osonlikni juda ham yaxshi ko'raman. Nimadir qiynalsa, men qiynalib ketaman deb aytaman, yo'q, bu menga to'g'ri kelmaydi. Mani hayotimda hamma narsa oson va yengil deb tanlov qilib olganman. Bir necha yil oldin qaror qabul qilganman. Nima qilsam ham o'sha narsani, o'sha metodni oson va yengil metod yo'lini topaman deb. И bu safar ham marafonim tugadi Telegramda va oxirgi vazifa maqsadlar yozish edi. Hammaga vazifa berib qo'ydim. Marafonimda o'zimni maqsad yozaman desam qiynalib ketyapman deb negadir chiqmayapti. Yozgilarim ham kelmayapti. Keyin nimadir netto dedim. Maqsadlar oson yozilishi kerak va oson amalga oshishi kerak dedim. Qidirishni boshladim, izlanishni boshladim o'zim uchun va boshqa insonlar uchun ham maqsadlarga oson erishish metodini qidirishni boshladim. Smart degan metod topildi. Birinchi Instagramda maqolalar o'qidim, YouTube'da videolar ko'rdim, webinarlar ko'rdim. То есть har xil instrumentlardan foydalanib qidirishni boshladim. Smart degan metod bor ekan, u yerda maqsadingiz aniq muddatli bo'lishi kerak. Kunigacha. Maqsadingiz nima idea? Aniq qo'yilgan bo'lish kerak. Nu aniq qo'yilgan bo'lish kerak, bu bilan siz aniq qilaman. Maqsadingiz konkret bo'lish kerak, ishonch bo'lish kerak. Ya'ni nevirayatni maqsadlar qo'yish mumkin emas. Amanda nevirayatni maqsadlarim juda ko'p. qo'yish mumkin emas, faqat ishonchni bo'ladigan oddiy maqsadlar bo'lish kerak deb. Degan metod edi smart. Men o'yladimki, yo'q, bu ham to'g'ri kelmaydi, lekin bu metod kimdirga to'g'ri kelishi mumkin. Nomanga to'g'ri kelmadi. Chunki balki mani kuzatib borayotgan insonlarda ham balki to'g'ri kelmagandir bu metodlar, oson metod qidirayotganlar bugun webinarda qatnashayotgandir. Bilasizmi, maqsadlar nimaga menga qiyin bo'ldi? Men maqsadlar mani xo'jayinimga aylanishni xohlamayman. Men erkinlik tarafdoriman. Men uchun eng birinchi qimmatli narsa, eng qimmat narsa, eng muhim narsa bu erkinlik. Ya'ni nima qilayotgan bo'lsa ham meni qiynayaptimi? Yo'q, bu menga to'g'ri kelmaydi. Meni ochish kerak o'sha narsa, yondirish kerak. Issiq bugun. Meni maqsadlar, orzular bizani qiynab qo'yish mumkin emas. Va agar kuzatgan bo'lsangizlar, butun dunyoda, o'zimiz O'zbekistonda ham maqsadlar chidab tur, bolam iske kirvasi, mayli, mana shu chet elda qiyin ish topishadi, men chet elga borish tarafdoriman, lekin sog'lig'ini, hammasini yo'q, men qiynalsam ham zato har oy 1000 dollar kelib turibdi-ku. Masalan, 1 yil ishlasam 12 000 dollar bo'ladi, bolamga o'qishiga to'layman yoki mashina olaman deb 1 yil, 2 yil yoki butun umr chidaymiz-da, chidashadi, chidaymiz. Sog'lig'imizni ham qurbonlik qilamiz, o'zimizni ham, holatimizni ham, xursandchiligimizni ham o'chirib qo'yamiz. Mayli, zerikarli bo'lsa ham bu ish. Yoki 5 yil o'qisha universitetda. 5 yil zerikali bo'lsam, to'xta diplom uchun i hamma narsamizni
qurbonlik keltiramiz va maqsadni quliga aylanamiz. Pulni quliga yoki o'sha mashinani mana shu mana shu orzuimdagi mashinani olish uchun mayli 5 yil chidab turish u Rossiyalarda. Men bu narsani qoralamoqchi emasman, aytmoqchimanki, menga to'g'ri kelmadi bu. Men o'yladimki, men oson mana ochadigan maqsadlar metodini topaman va maqsadimni shunaqa amalga oshiraman deb oson yo'lini topdim va 100 ta maqsad metodiga yo'liqdim. Maqsadlar sog'liq berish kerak. Yondirish kerak, ertalabdan sabchib turish kerak. Ularni amalga oshirayotganimizda. Yoqimli jarayon bo'lishi kerak. Bu men uchun, bu bugungi ma'lumotlarim faqat mening bilimlarim, mening tajribalarim menga to'g'ri keldi va bir shundoq ham shundoqqina sizlar bilan bo'lishyapman. Hech narsaga undayotganim yo'q hech kimga. Bu metodga o'tishga, bunaqa qilishga faqat borini beryapman. Так, 100 ta maqsad metodi. Boshladik. Qayerdan oldim? To'g'risi aytsam, bitta Aleksandr Retskin degan inson bor, Balida yashaydi. O'sha insonni izlanayotganimda, o'sha insonni 100 ta maqsad metodiga yo'liqib qoldim. Va o'shani kechasi 12 da energiyam yo'q deb eshitibman. Shunda yondirib yubordi. U metod shundan iboratki, u mana daftar oladi, bloknot oladi va u yerga ketma-ket maqsadlar yozadi va u maqsadlar osonidan boshlaydi. Birinchi marta u yozganda просто shahar bo'yicha maqsadlarni yozib chiqqan. Katta-katta yaxta, uy, bizning maqsadlarimiz uy olish, mashina olish, institutga kirish, katta-katta maqsadlar qo'yib olamizda, keyin uni amalga oshira olmaganimizdan keyin o'zimizga ishonchimiz so'nadi-yu, u oson-oson maqsadlarni yozib chiqibdi. Birinchisi 100 ta Balida yashirgan, Bali davlatida, Bali orolida va Bali bo'yicha 100 ta maqsad yozib chiqibdi yilni boshida. Massajga borish 4 ta qo'lda qilinadi, massaj, to есть ikkita odam ustingizga massaj qiladi. Ushnaqa yozibdi, keyin paraplandan uchish degan maqsad qo'yibdi. Yoki qayoqqadir joyga borib, просто кофе ichib kelish, yoki endi ish bo'yicha maqsadlar ham qo'ygan. Masal uchun bitta bo'lsa ham trening o'tish, u o'zi trenerda. Ya'ni har xil maqsadlar nima kelsa yozurgan, o'ziga qiziqarli bo'lgan. Chunki u qarasa hamma narsa xayolida ketyapti, u yoqqa borgim kelyapti, bu yoqqa hafsala hech nimani oxirgacha yetkazmayapti. Hech oddiy o'zi Bali shahrida yashaydi deb nima borligini bilmaydi u o'sha shaharda. O'sha narsalarni yozib chiqqan, ya'ni o'sha yerdan boshlagan, butun dunyoni davlatlarni yozib chiqmagan. Bilasizmi, yil oxirida u keyin yil itogini yozib chiqayotganida 100 tadan nechta maqsad o'ylab ko'ringlar, xayolida sifra. 100 tadan nechtasiki amalga oshira oldi deb o'ylaysizlar. Birinchi yili 33 taga amalga oshiribdi. Molodets debdi, 33 ta rostaligan qiziqarli maqsadlarni amalga oshirgan. Keyingi yil 44 ta, keyingi yil 55 ta, vot oxirgi yili men anaqa ishkamda 107 tasmi, shunaqa 100 tadan ayo 90. Ishqa bu webinar etayotgan paytida 100 ga yaqin, уже почти 100 ta maqsadni 1 yilda amalga oshiribdi, lekin 33 tagidan boshlagan. Но aytayotdiki, fakt в том, что men yonib ketdim, hayotim qiziqarli bo'lishni boshladi. Mani hayotimda yengilliklar ko'p bo'lishni boshladi. Men maqsadlarga nimani yozamiz? Yengi hali qilmagan narsalarni yozamiz, to'g'rimi? Shuning uchun hayotiga yangi narsa, energiyalik kirib borgan va hayoti o'zgarishni boshlagan. Yorqin bo'lishni boshlagan. Qanaqadir virtual emas, real o'yinga aylangan. O'zi 100 ta shart emas, просто bu metodda oti 100 ta, o'sha paytunda уже 600 ta maqsad bo'lib ketibdi. Aytayotdiki, men endi 1 yilga anaq qilmayman, masalan, amalga oshmaganlari keyingi yilga ham o'tib ketaveradi. Men постоянно maqsad kim nimadir xohlab qolsam, bloknotimga yozib qo'yaman va qanaqa buni ishlatish o'zini zo'r qoidalari bor, hozir uni o'rgataman. Uni asosiy fishkasi shuki bo'lmayapti. Bir haftada bir marta bu katalog
u o'zini majburlamaydi, taqmam bu maqsadni mash kunni oxirgacha yoki bir hafta ichida qilib bo'lishim kerak deb aytmaydi-da. Ochadi-da, taq, qaysi maqsadimni amalga oshirsam bo'ladi deb tanlaydi bittasini va bir hafta ichida minimum bitta maqsadni amalga oshiradi. Masalan, bir haftada uje 4 ta amalga oshirdim. То есть bitta minimum, undan ko'p xohlasa, undan ko'p, конечно, agar energiya xohish bo'lsa. Bitta haftada bittani amalga oshiradi, keyin bitta maqsadni amalga oshirsa, odatda insonga energiya keladi, 10 ta maqsadga energiya keladi. Shunaqa yonib, уже katta, уже yaxta sotib oldim, uy qurdim, kichkina mayda maqsadlardan katta maqsadlarga amalga oshira oldim, deb aytdi. Ya'ni u aytayotganki, agar biz 150 ta maqsadni amalga oshirsak, shu bloknotdan 150 tadan keyin уже biz shunchalik hayotimizni xo'jayiniga aylanamizki, o'zimizga ishonchimiz shunchalik ortadiki, shunchasini amalga oshirib tashadim, bu yog'iga уже cheksiz bo'lib ketadi, patologga o'zi sinadi. Ya'ni chegarasiz bo'lib ketadi, nimani xohlayapti, hammasini уже amalga oshiruvchi insonga aylanib ketasiz. Lekin u ham oddiy massajga borib ko'rishdan boshlashi mumkin-da u odam, boshlagan bo'lishi mumkin, yoki oddiy trening o'tish, yoki oddiy endi hammani sohasi har xil, o'zining sohasida har xil qiziqarli maqsadlar bo'lsa, nimadir sotish, masalan, borib bitta narsani borib sotib kelish. Ya'ni shunaqa maydalardan boshlab, hozir katta-katta maqsadlarni amalga oshiribdi. Endi kostyor. Bu metodni asosiy kuchli tomoni bu kostyor praktikasi desa bo'ladimi uni? Kostyor bu o'tov deydimi o'zbek tilida? Shu o'zbek tilida eslamadim bu so'zni. Kostyor nima bo'ladi? Instagram yozvoringlar. Otash. Ну, tushundinglar, kostyor bu yonayotgan o'tov. Xullas yozib olishsa, men sizga yozib boraman. Instagram yozib olsanglar yaxshi bo'lardi. Xullas kostyor degani nima degani? Kostyorda qanaqa bo'ladi? Men kostyor yondirganini, turmush o'rtog'im yondirganlarini ko'rganman. Gulxan. Oy, rahmat kattakon. Gulxan yondirganlarini ko'rganman. Dachaga borganimizda biz gulxan yondiramiz. Kichkina mayda shoxchalar bilan katta-katta shoxchalarni birgalikda qo'yadilar. Bilamiz, gulxanda katta shox yoki katta shoxlar darrov yonmaydi. Birinchi qog'ozdan boshlaymiz, yengil yoki mana bunaqa kichkina shoxchalar yoki somonchalar yonishni boshlaydi. I o'shanda bilasizlar keyin u yonib katta shoxga o'tadi. Endi maqsadlariga buni ama qo'llasak shunaqaki biz har doim katta maqsadlar qo'yamiz, darrov так bu yilning oxirigacha 10 kiloga ozaman deymiz, bu katta maqsadga kiradi. Yoki bu yilning oxirigacha yoki mashina olaman. Uy olaman. Bu hammasi to'g'ri, bu maqsadlarni ham qo'yish kerak. Katta maqsadlar va yirik va mayda maqsadlar bo'ladi. No, biz katta qo'yganimiz sari va uni amalga oshira olmasak, biz o'zimizga ishonchimiz shunaqa tushib ketadi, umuman maqsad qo'ygimiz kelmay qoladi. Mana men aytdim, og'irlashib ketdim deb. Sizlarda ham shunaqa holat bo'lgan bo'lsa kerak, men bunga uveranman. Marafon davomida, Telegramdagi marafon davomida. I mana bu daftar yozayotganimizda biz eng nevaroyatli, eng fantastik maqsadlar ham qo'ysak bo'ladi. Masalan, Miami'da villa olishda, misol uchun. Uni amalga oshira olamiz. Lekin juda ko'p birinchi shoxchalardan boshlashimiz kerak. Yondir, birinchi manbiyoda o'chgan bo'lsa, o'shani yondirishni boshlashimiz kerak. Misol uchun menda mana bunaqa raqsga juda qiziqaman. Raqsni yaxshi ko'raman. Va yaqinda mana bu kurtto o'ynashadi-ku, hip-hoplarga o'xshab, shunaqa hip-hopga borib ko'rish maqsadini qo'ydim. Yozdim. O'sha birinchi qadamni yozdim.
birinchi o'tirganda o'zi yuzta yozib chiqish kerak. Bu haqida hali kengroq gapiramiz. Но men birinchi amalga oshirgan maqsadim bu yerda o'sha hip-hopga borib ko'rish. Birinchi internetda сразу chiqsam, ochiq kun bo'layotgan ekan, Zlotnikov Dance Studiosida. Bu juda ham krutoy Toshkentda zamonaviy raqslar bo'yicha studiya va o'sha yerga borishim niyat qilib qo'ydim va amalga oshirdim. Agar boshqa payt bo'lsa, biz bilasan borishim kerak, borsam yaxshi bo'lardi deb miyamizda yuraveramiz, de, to'g'rimi? И amalga oshirishga esimizdan chiqib qoladi. Boshqa ishimiz chiqib qoladi, uy uborka qilish kerak bo'lib qoladi, yakshanba kuni masalan. Bolalar bilan tugamaydi-da bunaqa mayda-chuyda ishlar. А bu bizani eng katta qiziqishlarimiz, anchadan beri qilgimiz kelayotgan narsalar, вот bu birinchi navbatda shunaqalarni rossiya yozamiz bu yerga. Anchadan beri ideyalar, g'oyalar, proyektlar bo'layotgan bo'lsa yoki qaysidir ish qilishim kerak bo'lsa, ularni yozib chiqamiz. Va men o'sha Zlotnikov studiyasiga boraman deb maqsad qo'ydim va bordim. И o'zim bilan faxrlanaman, chunki balki boshqa payt bormagan bo'lardim. Ya'ni o'sha kuni bepul ekan ochiq darslari. His qilib ko'rdim, nimaligini o'ynab ko'rdim, qiyinligini bildim. Agar xohlasam borsam, to mehnat qilish kerakligini bildim. Hozircha men uyda mazza qilib o'ynaganim yetishini bildim, lekin men bordim, o'sha narsani o'zimda his qilib ko'rdim. Ya'ni ilk kostyur yonishni boshladi. Men shundim, bitta kichkina olov masalan, mana bunda ochdi. Keyin xohish bo'lib qoladi keyingi maqsadga o'tishga darrov. Men sразу o'tdim, men kutmadim bir haftadan keyin. Lekin bu metodda asosi shuki, bir haftada bir marta kostyorga anaqa tashash. Gulxanga qanaqadiram shoh tashash, ya'ni yondirib turish. Bilasizmi, ko'pchilikda gulxan o'chgandan keyin uni qayta yondirish ko'proq mehnat talab qiladi. Yonayotgan gulxanga yana shoh tashlasa, u oson yonib ketaveradi. Xuddi shunaqa bizani qalbimiz ham. Agar biz uni umuman amalga oshirmasak, hech qaysi ideyalarni, masalan, ilhom keldi, nimadir keldi tepadan, har bitta ideya bilanki tepadan keladi bizaga. Ayniqsa bizani ichimizni yondirib yuboradigan, qanot berib yuboradigan ideyalar. Men aqlan maqsadlarni aytmayapman, aynan qalbdan tepadan keladi. Bizda unda ikkita variant bo'ladi bizda. Birinchi variant buni darrov amalga oshirish. Unga ruxsat berishda amalga oshirish bu ilhomimizni energiyasini qabul qilish. O'shanda energiya davom etadi, ya'ni keladi. Kattaroq keladi deb bada o'zim anaqa tajribamni aytadigan bo'lsam. Ikkinchi variant uni yopish, kesish, blok qilish. Qo'rquv sababli amalga oshirmaymiz yoki xavfsalar qilmaymiz. Ishonchsizlik. А на самом деле bir haftada kamida bir marta biz gulxanimizga shoh tashab turishimiz kerak. Keyin sekin-sekin katta-katta, eng katta maqsadlarimizga ham gulxanimiz shunchalik katta bo'lib ketadiki, masalan, katta maqsadlar bu katta daraxtda anaqasi shoxlari bo'lsa yoki novdalari bo'lsa, aynan ularga ham yetib boradi bizani olovimiz va ular ham yonib ketishadi, biz katta maqsadlarni ham amalga oshirishni boshlaymiz. Juda qiziqarli kostyum metodi. Men buni eshitganimdan keyin shunaqangi jiz etdi, chunki rostdan ham agar o'chsam, keyin yana yondirib olishim uchun o'zimga mehnat, ancha mehnat ketadi-da. Ya'ni qachonki men har doim qaysidir maqsadimni amalga oshirib tursam, bu energiya hech qachon to'xtamaydi, dalshi ketaveradi. Bu olov постоянно yonib bo'lib turadi. Chunki biz har hafta u yerga shoh tashlayotgan bo'lamiz. O'zimizga nimaga bunaqa bo'ladi? Chunki o'zimizga ishonch ortishi boshlaydi. Bu oson, to'g'rimi? Bir haftada bittagina maqsadni amalga oshirish. Lekin sizlarga so'z beraman, bir haftada bitta emas, undan ham ko'p amalga oshiringiz kelib ketadi. Undan ham ko'p narsalar qilgiz kelib ketadi. И bu narsa daftarga yozib qo'yganingiz o'zi уже esingizga tushiradi. Lekin buni har kuni ko'rib turaman bu. Ayniqsa sal o'chiy deyotganda gulxanimda ko'z yugurtirib chiqsangiz, men buni qilsam bo'ladi. Masalan, o'chi erkinlik metodi asosida siz men buni qildim deysiz qalbingizda. Davay tanla. Katalog bo'ladi bu jurnal. Qaysi birini amalga oshiramiz? Qaysi biriga qiziqishing bor? Men buni deydi, bo'pti, men shuni amalga oshiramiz deb.
И у нас маленькие шрамы. Смотрим, бу марафона, мы нашу махсатлар хакда марафона, бу на камде бар, да втором да бар. Инде кинге мавзу костердан кингисе, хар бир янги тажриба бизни кингейтиради мавзуси. Янги тажрибалар. Bizda qalbimizga nima yetishmaydi? Bizga yengillik, yangilik, ya'ni yangi tajriba yetishmaydi. Biz xayolan mashinaligan bo'lamiz, xayolan uyligan bo'lamiz, yoki xayolan iskam kirgan bo'lamiz, lekin hech nima amalga oshirmaymiz. Har kuni bir xillik beraveramiz o'zimizga. Bir xil o'sha ishga borib uyga kelasiz, ishga borib uyga kelamiz, o'qishga borib uyga yoki uyda bir xillashman. Мы нам купили доотрама, но у зман уйдет идет хлещаш корама. Брхлявши, потом умру уйдет тогда. Леген бзаге, бзан калбамизге янышу учун. Хардам янги энергия лекери, янги лик хохлиди, янги тажриба лекери. Шунинг учун бзан уй хаяллармиз учун хич ким эслаб калмайди. Бза президент болеман деген орзуюмиз учун хич ким бзан эслаб калмайди. Хар бир инсон бзан конкрет amalga oshirgan yoki bizning farzandlarimiz konkret amalga oshirgan ishlarimiz uchun eslab qoladi. Bu kitob, qaysir kitob shu so'zlar bilan tugagan ekanda, hech bir inson sizni o'y-xayollaringiz uchun eslab qolmaydi degan. Haqiqatan ham shunaqa, bizning o'y-xayollarimiz rosa zo'r, ko'p, ichki dunyoyimiz hammamizniki boy. Но asosiy bu jamiyatdagi hayotda biz yashayotgan odamlar uchun вообще, hammamiz uchun birinchi navbatda konkret tajribalar olgan inson qiziq. Shuning uchun siz har safar masalan tantsaga bordingiz, o'sha sizning tajribangiz bor, siz o'sha bo'lisha olasiz. O'sha tantsani haqida, mana shu tantsa, men masalan o'shanda borganimda vok degan yangi tantsa qanaqaligini bilib oldim, hip-hop qanaqaligini, dance hall, mana shunaqa stillarni bilib oldim, nimaligini. Yangi energiya keldi va men bu haqda gapirib bera olishim mumkin, o'sha qiziqarli inson ligimiz kengayadi. O'zimizga ishonch ortishi boshlaydi. Shuning uchun bu yerda aynan yangi tajribalar, masalan, Disneylandda kanatniy dorogasi bor, bilasizmi, tepasida. Kanatniy, bilmayman, nech pul, 10 ming, balki 20 ming dur kirishi. Aylantirib chiqadi, butun Toshkentni ko'rib chiqasiz, butun Yaponskiy parkni ko'rib chiqasiz. Vot o'sha yerda hech ham uchmaganman. Rosa uchgim kelardi, o'shani ham maqsad qilib qo'ydim. Lekin mashhadga borsam, men yangi energiyalar qabul qilaman. I hayot o'zgarishni boshlaydi. Chunki yangi energiya kelsa, o'sha biz yangi insonga aylanishni boshlaymiz. Agar har kuni bir xil narsani davom ettiraversak, hayot ham bir xil bo'lib, keyingi 10 yil ham xuddi bu 10 yil qanaqa o'tgan bo'lsa, keyingi 10 yil ham xuddi shunaqa o'tgan bo'lishi mumkin. Shuning uchun bu metodni sizlarga tavsiya qilishni boshladim. Так, keyingi mavzu bu erkinlik. Bu haqda ozgina aytib o'tdim. Bir oz odatda bilasizlar, men ham shunaqa odatim bor edi. Bitta maqsadga yopishib olamiz-da. Так, mana shu vebinarim o'tkazmagunimcha men boshqa hech nima qilmay turaman. Так, men uchun bitta shu vebinar muhim deb yopishib olamiz, lekin ilhom yo'q bu vebinar o'tishga, masalan uchun yoki maqsad rejasini yozishga. Lekin o'sha narsani o'ylayveramiz, yoki men mana qayda institutda kurs ishini yozmagunimcha hech nimani qirg'izmasdim-da hayotimda. Kurs ishi deb уже курс ishidan ko'ngillarim aynib ketardi, lekin курс ishini topshirmagunimcha men teatrga bormasdim, kinoteatrga ham. Bu noto'g'ri. Bu bir курс ishini ham yoza olmaysiz, boshqa narsani ham amalga oshira olmaymiz. Erkinlik degani hozir qaysi maqsadga ilhom bo'lsa, o'shani amalga oshirish. Vot bitta maqsadni amalga oshirdingiz-a, mana shu yerdan, daftaringizdan. Уже mana bu курс ishini amalga oshirishga energiya keladi, keyin buni ham parallelni amalga oshirib tashlaymiz. Yopishish kerak emas. Bu asosiy qoida. I bir dona maqsadga amalga oshirishingiz 10 ta maqsadga energiya beradi, eslab qoling. Ertalab sapchib turadigan bo'lishni boshlaysiz. Ну, менде шунақа болиши бошлади. Маша дафтардаги қизиқарли мақсадлар. Бу мақсадлар фақат ёқимли эмас, фақат массаж эмас. У ерда иш бўйича ҳам жиддий мақсадларим, росалиган кўп. Фантастик мақсадларим бор. Ҳаммасини
yozib chiqqanman. Lekin shu narsani amalga oshirish uchun как o'yinga aylanadi. Интересно, bu hafta nechta amalga oshira olaman? И qiziqib ketadi, virtual hayotga qiziqamiz, biz internetda. Chunki bizning hayotimizda o'zimizni hayotimizda yangilik kamayib ketadi-da. O'zimizni hayotimiz har kuni bir xil, hech nima yangi narsa bermayapmiz. Oddiy kinoga ham borib kelmayapmiz. Kino endi крайний случай, yoki qaysidir g'oyamiz amalga oshirmayapmiz, lekin har kuni bir xil. И internetdan virtual qiziqarli hayotni qidiramiz. Bu normal, bu tabiiy, buni hamma qiladi. Но bu metod menga shuni ko'rsatdiki, o'zimizni real hayotimizni ham qiziqarli o'yinga aylantira olamiz. Так, endi oxirgi mavzu, birinchi qism tugayapti. Bu asos umuman butun metod asosi bilasiz nima? Redkin degan Aleksandr Redkin. Ay. Instagram to'xtab qolgan ekan. Mayli, YouTube'da ko'rib olishadi. Bilasizmi, asosi nima bu metodda? Asosi shundaki, bizda maqsadga erishish ko'nikmasini shakllantirish, привычка. Ya'ni bu metod asosi shundaki, bizda har bir inson maqsadga erishmaydi, erishmaslik привычкасы rivojlanib ketgan. Masalan, biz nimadir так Amirsoyga borib kelsa zo'r bo'lardi deymiz-da, lekin cho'zib yurib olamiz, qish ham o'tib ketadi, Amirsoy ham уже aktualnostini tugatadi, yoki mashu biznesni boshlasam bo'ladi-ku, boshlasam oson, mashu ertaga boshlay olaman deymiz, lekin boshlamaymiz va o'rganib qolamiz shunaqa narsaga. Ya'ni har birta o'ylagan g'oyamizni amalga oshirmaslikka o'rganib qolamiz. A bu metod naоборот bizani qaytaradi. Так, san nimadir g'oya berding, uni amalga oshira olasan. Eslab qolish uchun har birta g'oyani daftarga yozish kerak. Qanaqa yozishni hozir gaplashamiz. Asos bu idealni maqsadlarim emas. To'g'ri, har biri qiziqarli bo'lishi kerak biz uchun, lekin asos bu kichkina-kichkina maqsadlardan o'zimizga ko'nikma yasash. Maqsadlarni amalga oshirish, har birta g'oyani amalda realizatsiya qilish ko'nikmasini shakllantiramiz. 40 kun shunaqa yashasak, уже bu привычкага aylanadi. Har doim biz gulxanimizga shoxlar tashlashni boshlaymiz. Katta-katta shoxlar, katta-katta maqsadlarni bu Redkinning gaplari, masalan, men endi boshladim bu metodni. Uni tajribasi, u 5 yildan beri qilar ekan bu metodni. Lekin rostdan ko'p narsalarga erishgan, ya'ni uning привычкага aylanadi deyapti. Уже busiz yashamaysan deyapti. Ya'ni real hayotingda обязательно yangi-yangi kengayishlar, yangi-yangi rivojlar, yangi-yangi energiyalarga ko'nikma paydo bo'lib qoladi. Har doim biz tak, bu hafta nimani amalga oshiramiz deb yaratuvchanlik, yaratuvchiga aylanamiz. Maqsadni amalga oshirish bu yaratish, to'g'rimi? Nimadir g'oyani, miyadagi g'oyani hayotda yaratdik. Mana shu bizning yaratuvchanlik funksiyamiz o'zi. Bu yerda ideya keldi, biz uni moddiy dunyoga yaratdik. Bu yerda qolib ketsa, u energetik g'oya bo'lib qolaveradi. Biz uni yaratdik, ya'ni biz yaratuvchiga aylanamiz-da. Kichkina narsadan boshlab kattalashib, kattaroq yaratish narsalarni, ya'ni kattaroq maqsadlarni amalga oshirishni boshlaymiz. Endi ikkinchi qismiga o'tamiz webinarimizni. Webinarimizning ikkinchi qismi amalda qanday boshlash kerak bu metodda. Redkin aytib berdim-ku, Balidan boshlagan bo'lsa, ya'ni o'zi yashayotgan shahridagi shahridan boshlagan bo'lsa, o'sha shahrida nima qilish mumkin? Men Toshkentdan boshladim. Bakunot oldim-da. Internetga yozdim. Toshkentda 14
turist kabi Toshkentga qaradim. Toshkentdagi 14-ta borish lozim bo'lgan joy degan statsiya chiqdi. Ya'ni 14 mest, которые нужно обязательно посетить в Ташкенте. Keyin TripAdvisor, ya'ni rus tilida qidiruv qildim. И ichidan hammasini yozolmadim. Qaysi biri yoqqan bo'lsa, o'shalarni yozish boshladim. Qaysi biri qiziqish bo'lmay aytaman, Toshkentdan Kanatniy dorogasi bor-u, Nisnenat tepasi, o'shani yozdim. Keyin O'zbekistonga o'tdim. O'zbekiston bo'yicha masalan, Samarqandda, Buxoroda jonli master-klasslar o'tkazish. YouTube'da har ikki hafta yoki har bir hafta foydali nimadir foydali darslar berish, ya'ni har xil inson o'zini sohasida mayda narsadan boshlab katta narsalarni yozib chiqishi mumkin. Men ham O'zbekiston Toshkentda qidirish bo'yicha teatr yozdim, kino yozdim. Teatrga borish qimmat emas-u, bilmayman necha pul, no 40 ming, 30 mingdir balki. Ya'ni qilmagan ishlarni qilish. Yoki nimadir qilgan bo'lsangiz, anchadan beri xohlab otgan bo'lsangiz, yana qayt borishda, masalan, qatkadir. O'shani ham yozsa bo'ladi. Boshda qiynalasman, 20 tadan keyin qiynalish boshladim, chiqmadi. Hayron qoldim. Keyin qidirishni boshladim Insta, Afisha o'zida sabitiya degan joy bor. Afisha o'zida o'sha yerdan qidirishni boshladim va u yerdan ideyalar oldim. Rassomchilikka borishni yozdim, yozmadimmi? Eslamayman. Tansini yozdim. Va ikkinchi qilgan ishim, bilasizmi, men juda ko'p maqsadlar bo'yicha bloknotlar tutganman shu paytgacha. Juda ko'p. Sizlarda ham shunaqa bo'lishi mumkin, chunki treninglarda qatnashganimda 5 yillik maqsadga 400 yil, даже 400 yilga maqsad qo'yish bo'lishi ham daftarim bor edi. I hamma yog'i tarqalib ketgan edi, 10 ta, 15 ta maqsadlarim hamma yog'iga tarqalib ketgan edi. Hammasini ko'tardim. Daftarlar, o'sha bloknotlarimni topib chiqdim-da. И o'qishni boshladim. Ichida уже qiziqmas men uchun bo'lgan maqsadlarni o'chirib tashladim, ularni qilmayman deb. Ichida qaysi turlari hali ham qiziqarli bo'lsa, o'sha, ya'ni yakunlanmagan hamma ideyalarimni ham yozib chiqdim. Masalan, sizlar insonni hayoti davomida ko'p ideya beradi Xudo. Xudo deyman, ilhom parisi, men o'ylashimcha osmondan tushadi. Seriyozda? Har xil zo'r-zo'r ideyalar tepadan tushadi. Sizga, agar siz amalga oshirmasangiz, boshqa odamga ketib qoladi. Bu normal, ya'ni meni shaxsiy ideyam degan gap yo'q. Obshiy potokdan tushuradi insonga. Ya'ni adresi bitta, no hamma odamga tushishi mumkin, kimdirgina amalga oshiradi uni va o'sha odam siz bo'lishingiz mumkin. Va bizga yakunlanmagan ishlarimiz juda ko'p. Nimadir boshlaymiz-da, yakunlamaymiz, to'g'rimi? Tak, balki YouTube boshlagandirsiz-da. Kanalni yuritishni yakunlamagandirsiz, menga o'xshab. Men YouTube'ni yana jonlantirmoqchiman. Va o'shalarni yozib chiqish kerak, chunki har bitta yakunlanmagan ishlar bizning energiyamizni orqaga tortadi. Yakunlanmagan ishlar qarilikka olib keladi. Ular xuddi bilasizlarmi, postoyanno miyamizda energiyamizni olib turadigan narsalar. Shularni hammasini men bitta daftarga yig'ishga qaror qildim. Hamma yoki yoyilib o'tirmas, u yoqdan oq tashab tashab yubordim-da, hammasini shetga yozdim. 5 yillik, 1 yillik maqsadlar kerak, u haqida sal kechroq gapirib beraman. Va bu yerga yig'dim. Hammasini fantastika deb o'ylagan narsalarim ham, masalan, men yoshligimda O'ni, BMT-ni anaqasi gensekretari bo'laman degan ekanman-da, o'shani o'chirib tashladim. Balki bo'la olmayman, men ishonchim bor, qiziqishim qolmadi. Agar qiziqishim bo'lsa, yana yozib qo'yaman. Prezident bo'laman degan orzuingiz bo'lsa, qiziqish bo'lsa, yozib qo'ying. Lekin aqlan bo'lishi mumkin bu maqsad. Aqlan maqsadlar qiyinroq amalga oshish. Bolaligimizdan, ikkinchi qiladigan ishimiz bolaligimizdan hamma maqsadlarni yig'ib chiqish. Har doim nimani orzu qilgansiz, balki har doim Parijga borish orzu qilgansiz, uni ham yozib chiqish kerak.
Qancha fantastik maqsadlar bu yerda bo'lsa, ular ham rostisi yaxshi, zo'r narsa, energiya beradi ular ham. Lekin ularga sraz yopish kerak emas. Ular turursin, ularga obязательно amalga oshiraman, lekin hozir ilojim, imkoniyatim, ilhomim qaysi maqsadda bo'lsa, o'shani amalga oshirib turaman, yondiraman o'zimni va shunchalik yondira olamanki, keyin Parijga ham yetib boraman deb orzu qilish kerak. Ya'ni o'zimizni qalbimizni tinchlantirishimiz kerak. Mashita hamma narsa bo'ladi degan ishonch bilasizmi? Shunaqa insonni istar ekan, hali qissanglar bir ham iliqlik, energiyaga to'ladi inson. Endi savol, 1 yillik, 3 yillik, 5 yillik, 1 haftalik, kunlik maqsadlar kerak emasmi? Kerak deb hisoblayman. Masalan, men qilganman. Lekin menga ishonma, unchalik men hozir va shu yerda, hozirgi hayotimda уже mazza qilib yashab, orzuimdagi hayotda yasha olaman degan his-tuyg'u bordi. 10 yil, 5 yil hali o'ylamayapman, o'ylagim kelmayapti, menga to'g'ri kelmadi. Chunki men qildim, tajribamdan o'tdim, qarasam ishlatmadim bu metodni o'zim uchun. Lekin ishlatadigan odamlar bor, bilasizmi? Metodni noto'g'risi bo'lmaydi. Metodni to'g'ri keladigan odami bo'ladi, to'g'ri kelmaydigan odami bo'ladi. Yaqinda bitta odam yozdi menga, sizning metodlaringiz noto'g'ri, xatolar, noto'g'ri demadi, xatolari bor. Mening metodim bunaqa deb yozdilar-da. I nima javob berishni bilmadim, lekin menga rosa yaxshi narsa berdilar, men keyin bu bilan bo'lishib olaman sizlar bilan. Ularga ularning metodlari rosa zo'r yordam bergan. Ular 100 yoshgacha maqsad qo'yib chiqqanlar, uje har 10 yillikka uje hammasi tayyor. Aman unaqa qiyin mavchu, men qiynaldim. Men bu oson yo'lni tanladim. Lekin menda 1 oylik esimda chiqmasligi uchun 1 oylik anaqam bor, bloknotim bor. 1 oylik yozib qo'yaman. Bu oy nimalarni qilishimni, чтобы oson bo'lsin, bu yog'im miyam charchamasin deb bloknot hammasini eslab tursin, qarab olaman. 1 haftaligim ham bor. 1 haftalikka ham yozib qo'yaman, bu kuni bunaqa, bu kuni bunaqa deb. Majburiy emas, просто nimadir eslab qolish kerak bo'lsa, ularni yozib qo'yaman. Aniq bo'ladigan narsa bo'lsa, bir kunligim ham bor. Ulardan kak men uchun xotiramda qolmaydigan narsani yozib chiqish uchun instrument. No, qalbimni yondiradigan asosiy instrument mana bu bo'ldi, 100 ta maqsad. Ular bunga yordamchi. Ya'ni bu yerdagi narsalarni bir xillar u yoqqa yozib qo'yaman, keyin qarab olaman, aha, bu hafta men bu narsalarim bor ekan deb. Chunki nimaga bu bizani hayotimizda tartib bo'lsa, вот yaqinda men kecha treningda bo'lib aytgancha o'tgan kunimi yo kecha. A o'tgan kuni mushtari Yuldash va Safiriyani psixologlar uchun, professional psixologlar uchun korreksiya treningida bo'ldim. Va u yerda ularni etishlari bo'yicha aynan psixologlar uchun tartib juda muhim. И bu bizani chegaralamaydi erkinligimizni. Naborot bizani miyamizni, ko'nglimizni xotirjam bo'lib turadi, xotirjam qiladi. Ya'ni bizda hamma narsa joy-joyida yozilgan. Qaysi kun nima bo'lishi, vaqti, ertangi kuni nima qilishimiz, energiyamizni yo'naltirilgan bo'lamiz va bu akkuratni energiyada ishlash osonroq, erkinlik ham erkinlikka erishish ham osonroq. Shuning uchun muhim, hammasi muhim. Ya'ni o'sha 1 kunlik, 1 haftalik, 3 kun, 3 yillik, men 3 yillik, 5 yilligim ham yo'q, men 1 oyligim bor eng kattasi. 1 oylik, undan ko'prog'ini hammasini agar men shu hozir yonib tursam, hozir amalga oshib tursa maqsadlarim, u yog'i ham уже yonib maqsad ulanib zo'r bo'lishiga ishonaman. Shuning uchun men o'zimni u bilan hozircha qiynamadim, lekin uni ham amalga oshiraman. Baribir ham hayotim agar juda ham насыщенный, ya'ni ko'p-ko'p hodisalarga masalan to'lib ketganda 1 yillik, 5 yilliklar ham qilaman. Bunga ishonaman, unga endi yetib borsam kerak. Так. И yozib qanday boshlab olish kerak mavzusini davom ettiramiz. Keyin o'sha yakunlanmagan hamma bolaligimdagi ideyalarni ham yozib chiqdim. Уже ko'payishni boshladi. 100 taga yetdi. Birinchi kuni 105 ta yozib chiqdim. И keyin to'xtata olmayman deb o'zim. Вообще to'xta, вот сладям шунақа болады. Hamma narsani yozishni boshlaysizlar.
Keyin ertasi kuni hozir menda nechta maqsad bo'pti? Hosilaga aytaman. 207 ta bo'pti. 208 ta, 4 tasi o'sha amalga oshdi. Eng oson va eng katta hammasi aralash bo'lursan, hech qisi yo'q. Bu narsa bilan ishlashni hozir o'rgataman daftar bilan. Endi yana ikkinchi moment, muhim moment. Bu bloknotda maqsadlarimiz yozsak, eng muhim moment desam bo'ladi. Yana bitta bloknot tutish kerak. Men hozir sizga ko'rsataman. Mana, мой список выполненных целей, ya'ni amalga oshgan maqsadlar uchun daftar. Параллельно тутасыз. Мен ішіні көрсетемін. Менде уже ой. Мой список достижений дегенді болады. Уже бар. Сіреден болады яқында. Агар бұл метод сілеге тоғыр кесе, яндырсыз сіленем, сіледем шынақы болады. У ерге нема язамыз. Вот бұл ерден амалге ашыр дейзі. Бұл ерде мұнда, мен круглы шок қып, уже мақсадымы, уже амалге ашқанын мұнда, чызып қойаманды. И ikkinchi daftarimda mana shuni mana qildim deb yozib qo'yaman. Ya'ni amalga oshgan maqsadlar bloknoti ham bo'lishi shart. Nima uchun kerak? O'zimni tajribamdan kelib chiqadigan bo'lsam, bu bizani ishonchimizni orttiradi. Men o'tgan yili amalga oshirilgan ishlarim yozib chiqdim-da. O'tgan yili amalga oshirganlarim hammasini yig'ib chiqdim. Shunaqangi energiyam ishonchim ortdi o'zimga. Vau, shuncha narsani amalga oshiribman. O'zim ham bilmagan ekanman, o'zimdan qoniqmay yurgan ekanman. Yo'q, malajet, sutki ko'p narsa qilsan deb shunaqa his tuyg'u keldi. Islada ham shunaqa bo'ladi. Har bitta odam o'zi ko'p narsa qilgan bo'ladi. Lekin o'ziga davay, davay, davay talab qilaveradi. Yana amalga oshir. Sen hali men sendan qoniqmadim deb biz o'zimizdan qoniqish hech his qila olmaymiz. Bu chegarasiz protsess har bir insonda. Chunki aqlimiz tinch qo'ymaydi bizani. Agarda bizda spiskda yozishni boshlaymiz, buni qildim, tak buni amalga oshirdim, uni ishonch paydo bo'ladi. Biz o'zimizga, shuncha narsani qilman, bu yog'iga ham dalish. O'ylanglar, biz elita qilingan narsani yozib chiqdinglar. Bu zo'r-ku. Vau, shuncha narsani qilibman, bu yo'g'iga libo'y narsani qila olaman deb, уже дальше-дальше yanada kattaroq narsalarga amalga oshirish boshlaymiz har birimiz. Bu ikkinchi momenti bo'lsa qiziqarli. Tak, tezroq nimadir amalga oshiring, u yoqqa yozib qo'yaman degan his tuyg'u bo'ladi menda. Tak, tezroq men buni qilaman deb, u yoqqa hozir masalan bugun dars tugagandan keyin men 5-chi narsa yangi yil maqsadlar qo'yish. Maqsadlarni amalga oshirish marafonini yakunladim va webinar o'tkazdim deb yozib qo'yaman. Bu mening yutug'im, kichkinagina bo'lsa ham, balki kattadir. Ya'ni u yerga yozib qo'ydimmi, уже mendagi ichimdagi qalbim meni shuncha quvvatgan narsalarimni ko'ryapti deb yana nimadirlar qilgisi keladi. Oldin men список qilardim, nima qilish kerakligini i просто o'chirardim. Tak, buni qildim, buni qildim, buni qildim. I nima qilganim esimdan ham chiqib ketardi. Endi o'chirmayman, bu yerda ham turadi, просто kruglyshok qilib qo'yaman. I bu yerda ham yozib qo'yaman. Juda muhim, bildinglar, bu metodni mana shu tarafi ham menga yoqdi. Ikkala daftarni parallelni olib ketish. Так, endi 3-chi qismiga o'tamiz. Vebinarimizni bu asosiy qoidalar. Savollaringiz bo'lsa, yozib turing daftaringizga, keyin berasizlar, xo'p, oxirida. Birinchi, eng muhim qoida bu yerda maqsadlar biz uchun qiziqarli bo'lishi shart. Masalan, men hozirda mani mashinam oddiy Matiz-da, ну, to'g'ri koreyskiy Matiz, ko'rinishi sal boshqacharoq. I bizan O'zbekistonda mana shu matritsa yoki mana shu insonlarning ongida mana shunaqa energiya bor, zo'r mashinami bu anaqa muhim, juda muhim narsa hisoblanadi. Aynan O'zbekistonda shu rivojlangan i qiyin roq bu energiya deyishsa, masalan, mashina yomon bo'lsa, men unchalik yaxshi emas ekanman, unchalik pishqom yurgan odam va pisha o'ziga ishonchi yo'q, o'zini qo'yaveradi.
на самом деле Дания давлатыге борыш насып кыган, и ушанда Данияда машинали адамлаге набыр тушынака карашады. Бу адам машинасы бар, экологияны бузатты. Эй, бай адамлар совук уяды, Данияда жуды совукты, велосипедте юрышады. Крутой, крутой, чырайлы аяллар, эркеклер, совук кузлары кызарып кеткен, лекин Дания бу анака теппада жайлашканды, у ерде анака совук болады, языям йок манымча, языям такой бахардеке болады. И велосипедте юрышады, чунки и ушаланы адамлар, вау, молодец, велосипедте юрыпты, у экологияге зарар келтірмейапты. Деп карашат. А бизнинг Ўзбекистонда қарайлар, шунчалик миямизга сиңдириб қўйган, машина бўлиши шарт, машина бўлмаса сан ҳеч киммасан, яъни машинанг зўр бўлиши керак. Энди буни нима гапирб бераман? Агар ман шу энергия кириб ҳамма одамлар машина хоҳлаватди, мана машина хоҳлашим керак, чиройли, зўр, катта машина хоҳлашим керак деб шу энергияга кирганимда, ман шу мақсадни ёзган бўлардим. Лекин бу мақсад мен учун ҳеч қизиқи йўқ, қизиқмас. Мен чунки машинадан ташқари пешкомам борып келаман узоқлага, лекин метрога тушиб кетаман, метрони соғинсам 30-30-30. Агар шошилсам машина ишлатаман, шошилмасам метро ишлатаман, умуман шошилмасам пешком борып келаман. Ўша косметологга ҳам, мисол учун. Айтмоқчиманки, ko'p odamlar mana shu hamma xohlayaptiyu mashina, hamma uy xohlayaptiyu deb bu yozib yozib qo'yadi-da. Qalbi unga energiya bermaydi. Men bu zerikarli, menga ko'proq sayohatga chiqish qiziqarliroq dedi-da. I buni amalga oshirishingiz sal qiyinroq bo'lishi mumkin, lekin amalga oshirish mumkin. I katta mashinani xohlasam bu normalmi? Prost aytyapman-da. Shunchalik biz o'zimiz adashib qolamiz, aytyapman-ku, boshqa davlatlarda mashinasizlarga qarshi chiqishadi-da. Вот, и мен оны қыламан. Мадыр идея келді, көзім юмаман, бұл жүді зор машық. Яғни, ол мақсат мәне кемі ма, азын кемі асын, мәне қызықарлы ма, ел ма. Үшін арсан ойлайман, и үші пәт қанатларым қығым кеп кетсе, үшін арсан тез қазыр ұжы амалық бұл башлағым кеп кетсе, деме бұл мақсат мәне кемі. Масалы, мәне шы вебинары отышы, яғнып кеттім де, мәне кейді бұл. Чүнкі қығыларым кеп кетіп, тез-тез мақсатларын яздым. Анақаны текстіні яздым нама берішім, ба мәні қазір яғни еледі тұрып мән. Бұл мән, агар мәнге қазір миямді там нама машина, анақа Лада, Калина ма, Лада деген машинлі қазір Ташкенді моды, ұшаны хайал келтірсім, тез-тез пүл топып, ұшын арсан амалге ашырыш қанатлары осып кетмейді мәнді. Сабабы мәнге бұл мақсат қызықмаз. Яғни, қар бітті мақсат иладжи болса, қызық болыш керек. Лекен бұл нәрсеге сразу кемейміз, сразу келіш. Қиынырақ. Мәселен, менде бұйда бәлкі 30% менікі емес тұр, ақылын түзгендірмін. Бұл блокнот білен біз ішлейміз, қызықарлы мәселелерін өшіріп ташлаш мүмкін болады екен. Шұның үшін, бастау алу үшін үстіде болсам, қанақа болсам, жазу керек. Асосиясы бастау, гүлханды жағу. Но ілоджі болса, айнан сіз үшін қызықарлы мақсатларды жазу керек. Абон еттім. Кейін жарайонды коррекция қоламыз ә? Өзіміздікі болмаған мақсатлы шығып кетеді өзі шындағам. Икінші қойды. Саваллы бұсы язу олейлі хоп. Нымадыр қоп кеткен болшы мүмкін. Саваллы арқалы толдырама кейін малыматланы. Икінші қойды бұ кәмірақ ойлаш. Кәмірақ гәпіріш, көпірақ қылыш қойдасы. Бұғам адамланы... Нема дасы болады, көнікімасы, привычкасы, мәне кем шынақа еді. Әші қадырам, мән жүді арзулар қылыш яқшы көрәмән. Нема дұрланы фантазиялы қылыш яқшы көрәмән, үші бүйрәмән шу арзуларды. Розылгам, и көпчілік айолы шынақа, бұның хеч қысы ек. Лекен, әттім ұ, бізаны қалбымызге конкрет модди тәжірибе керек. Фантазия емес Парижге барып кеткеніміз қақыды. Парижге барып, энергияларды чөміліп, Эйфел минорларге чықып, үші нәрсені қыс қылып, нама екәлігіні, қанаққа екәлігіні, үші нәрсе керек. Екі ботаник боғы қақыды ойлашмаз, ботаник боғыге барып, қанаққа лігіні біліп, анық барып кегенігіміз қызық. Ташкенді болсаңыз дегенді. Шүні үшін көпірақ, қанчы көп амалге ашырсек, шүнчі яқшы. Мақсат келдіміз, тез язып қойын. Асасы энергияңызны
harakatga yo'llang. Uchinchi qoida. Yangi maqsadlar bilan to'ldiraverish daftarini. Bu nima degani? O'sha Redkin degan Aleksandr Redkin, mana shu metod avtori. Bu metodni internetda topolmaysiz, faqat o'sha Aleksandr Redkinda topolaysiz. Uni o'zi o'ylab topgan ekan. Молодец. Mana shunaqa metodlar o'ylab topdim o'zim. U aytayaptiki, masalan, chet elga bordimmi yoki kimdir yangi inson bilan tanishdim. Yangi inson bilan tanishganimda u inson menga qiziqarli bo'lsa, undan so'rayman dedi. Siz orzularingiz nima deb so'rayman dedi. I orzularini aytadi u. Qaysi orzularim menda jiddiy jizetsa, men ham shuni xohlardim debdi. Masalan, chun u odam etsa, men Marsga uchish orzuim bor ekan. Fantastikada. Voy, men ham Marsni ko'rib kelgan bo'lardim. Balki kelajakda chiqib qolar. Yo'li oson yo'li arzonlashib ketar. Turizm, Marsga turizm ochilib qolar. O'sha Marsni yozib qo'yaman dedi. E kimdir yangi joyga borganda chet elliklar bilan tanishaman, ular bilan ham so'rayman. Siz orzuingiz nima deb? E Instagram qishi bo'lsa ham YouTube'da ko'rib olishadi. Qishi ro'y tushibdi Instagramga videoim. Va har mamamni bu bloknotimni ko'chalarda olib yurmayman. Telefonimga tez-tez yozib olaman. Zametkada maqsad yangi maqsadlar degan tema qilib qo'yganman. Yozib olaman, "Ah, mamani ham xohlayman" debdi. Keyin uyga kelib bu yoqqa qo'shib qo'yaman. Yoki chet elga chiqsam ham buni o'zimdan olib yurmasam ham kerak. Ko'ramiz. Balki olib yuraman. I ko'proq telefonimda. Hozir hamma narsa oson, telefonga yozib olamiz, keyin bu yerga qo'shib qo'yamiz. Uch qoidani qaytarmayman, lekin YouTube'da zapisda ko'rib olsa bo'ladi. Uchinchi qoida bu yangi maqsadlar yozib borish. Har doim yangilarini nimadir jiz etsa, uchirib yubormang. O'sha ilhom keldi sizga, o'shani yozib qo'ying. Obязательно amalga oshirasiz, uni vaqti keladi. Balki hozir sekin amalga oshirayotgandirsiz maqsadlarni. Bir hafta zo'rg'a bitta, lekin yonganingizdan keyin уже tezlashadi protsess. Qolganlarni ham qilgiz kelib ketadi. E 3-chi maqsadlarga yopishmaslik qoida, 4-chi qoida bu maqsadlarga yopishmaslik qoidasi. Yengil qarash. Men bularni amalga oshirmasam, men hech kim emasman. Men buni qilmasam, men yo'q. Yengil, meni maqsadim bo'lsa, u meniki bo'lsa, qalbimniki bo'lsa amalga oshiradi. Meniki bo'lmasa amalga oshmaydi. Hech qisi yo'q. Yo'rostan ham bu yoniki bo'lsa-chi, yo'llar o'zidan o'zi ochilib ketadi. O'zidan o'zi o'sha narsaga imkoniyat bo'lishi boshlaydi mana shularni amalga oshirishga. Tez-tez bo'ladi. Aqlan kimdirga chiroyli yoki boy ko'rinish uchun, yaxshi ko'rinish uchun, muvaffaqiyatli ko'rinish uchun ko'p maqsadlarni qo'yamiz. Masalan, yangi dasturxon, stol olamiz mehmonlarga zo'r ko'rinish uchun. Men masalan mehmon kutishim vaqtirmayman, shuncha olmayman ham dasturxon. Azim. Yo, meniki bo'lsa amalga oshiradi, shuning uchun yopishmaslik. Keyingi 5-chi qoidani hozir aytaman. Men dasturxonman. Так. 5-chi qoidasi bu. Qanday yozish kerak? Ularni oson amalga oshadigan qilib yozish kerak. Misol uchun mamnaqa har hafta men sport zaliga boraman, ozish uchun deb yozishingiz mumkin-da. Lekin har hafta bora olmaymiz biz. Bizi jonli zotimiz bir xillar, balki sayohatga ketib qolamiz, balki kasal bo'lib qolamiz, balki nimadir bo'lib qolishi mumkin. Shuning uchun har hafta deb уже bu bittasi bir hafta bora olmadingiz, maqsadingiz kuydi, bloklandi, to'g'rimi? Shuning uchun yaxshisi, masalan, bir yilda 52 ta hafta bora, men bir yilda 52 marta boraman deb yozib qo'ying. Bir hafta bora olmasangiz, keyingi hafta 2 marta borasiz, to'ldirib olasiz.
Так, Instagram'da to'xtadim. Efir 1 soat o'tdi. U yerda 1 soatlik-da. Mana qasi. Limiti. И вас кайт. Окей. Yopishmaslik etdim. 6-qoida bu. 1 2 3 4 5 1 2 3 4 5. 5-qoidani etdim-a? Oz mana masalan men har hafta anaqa tantsaga boraman deb qo'ymadim-da, tantsaga borib ko'rib kelaman deb yozdim. Bir marta borganim o'sha amalga oshdi hisoblanadi. Oson-da uni. Так, бордым уже хсоб. Агар яна хар хафта бордым кеса, уни ям язама 52 марта деп язама. 52 марта танцыге борыш. Но хар хафта мас. Хар куны 5-та туруш деген мақсат ам коймей. 5-та туруп кораман дейм. Бренче 5-та туруп корганиздан кейн. Энді болса, 5-та туруш коникмасыны 10 кун давамыды амалге ошыраман дейм. Кейн 40 кун давамыды. Кем бутун умрге 5-ти туриш коникмасини амалга ошираман дейсиз. Так. Янги эфир қиламиз Instagram-га. Instagram, салом, салом. Икинчи қисми бу видеонинг биринчи қисми тугади. 1 соат уже гаплашибмиз. Энди 6-мақсадга ўтамиз. 6-мақсад бу. Ай-ай-ай. Қишиқ қинғир бўлди Instagram. Хафа бўлманглар, қишиқ бўлганига. Агар сифатли эфир кўрмоқчи бўлсангиз, YouTube орқали кўриш маслиҳат бераман. Диёра Нур деган каналда. YouTube'да Диёра Нур канали. Биз мақсадлар ҳақида гаплашаётдик. Асосий қоидалари 1 2 3 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6-си мақсадлар ройхати билан доимий ишлаш. Бу жуда муҳим рой анақа. Мисол учун ман буни ҳар куни очаманми дафтарими? Йўқ, ҳар куни очмайман. Айо, ҳар куни очаманман, лекин тўғрисини айтсам, қизиқарлиди. Кўргим келади, лекин эсимда ҳам туради кўп нарса, энг зарурлари эсингизда туради. Но ўқиб тураман-да. Агар қайсидир уже долзарб бўлмаса, актуалли бўлмаса, то ўчириб ташлаш мумкин, ёки қизиқарли бўлмаса уже, сизларга керак эмас бўлган бўлса, уже ўчириб ташлаш мумкин. Яъни ортиқча, но ҳар куни кўз йугуртириб туриш керак бу дафтари. Масалан, мен ҳар ҳафта обязательно очаман, бу ҳафта нима қила оламан деб. И кўраман, так, бу ҳафта буни аниқ қиламан, улгурсам буни ҳам, буни ҳам, буни ҳам қўйиб, кейин бир ҳафталик режамга қўшиб қўяман, или бир ойлик режамга қўшиб қўяман. Яъни постоянно бу билан ишлаш керак, битта қўйиб унутиб ориш керак эмас-да. Ичида осонлари бор, шунча қўрқиб очмайсиз. Так, қийналиб амалга ош. Так, у ерда енгиллари ҳам бор, жа бўлмаса эң осонини амалга оширарман дейсиз-да, очасиз, эң осонини амалга оширасиз. А кайсидир куни, йо-йо, мен коттасини амалга оширмоқчиман дейсиз-да, котта мақсадингиз амалга оширасиз. Сабаби Ko'z qo'rqoqu, shuning uchun ko'z uchun oson maqsadlar ham rosa ko'p yozib qo'ying iltimos. Nu, hammasi qiziqarli va sizni ongingizni sizni kengaytiradigan bo'lsin. 7-qoida, o'zi 8-ta qoida bor. 7-si bu yangi maqsadlarni doimo topib turish. Qo'y. Men adashtirib yubordim. Qaranglar, boya 3-qoida yangi maqsadlar yozib turish bor edi-yu, yangi insonlardan yoki har xil joylardan yozib qo'yamiz. Bu qoida bo'lsa 7-qoida yangi maqsadlarni hech qachon amalga oshirmagan yangilikka hayotingizga kiriting. Ya'ni har kuni qiladigan narsalaringizni yozmang va "Taq, bugun manta qilaman" demang agar har kuni ovqat qiladigan bo'lsangiz. Bu nima maqsad emas? Siz nimani qilmagansiz? Nima siz uchun yangilik, juda qiziqarli, anchadan beri qilgisi kelyapti? O'shani yozish. Ва охирги 8 куни мақсадлар билан бўлишиш ҳақида тема. Кичкинагина темача. Яқинлар билан, яъни сиз билан битта поғонадаги одамлар билан бўлишмаг. Биз нима хато қиламиз? Бориб ота-онамизга айтамиз.
bunaqa narsa bor-da, agar qo'pol qabat aytganda, hamma yaqinlarimiz bilan bitta botqoqlikdamiz, to'g'rimi? Bu botqoqlikdan chiqish haqida botqoqdagi insondan so'ramang. O'zingizdan balandroq qanaqadir bosqichda turgan insonga maqsadlaringiz bilan bo'lishib, maslahat so'rash mumkin. Ammo то есть бери совет у высших дейшады, высших сіздан балан ламас. Просто хозырчы балан босқычта, деген сіз вам ұшы босқычки бей малал, агер хохлатсангіз, оталисыз. Башыдан көрамадым деді ішті Инстаграм, Ютуб, Телеграм каналымге кірсангіз, ойерді ссылка аркалі записы көрвалышыз мүмкін. Яна аудио записы неян бір хафта ішіді жайлиман. Яни мақсатлар білан, хама білан болышмаслікке барым тавсияқылардым. Бұ өзізі шахси ойыныз босын. Но agar siz bu nimaga bo'lish kerak emas, ko'pincha ishonmaydi odamlar. Voy, buni qila olmaysan deb siz ham ko'nglingizni cho'ktirishi mumkin. Ichidan mana shu xayol o'tsa ham cho'ktirishi mumkin. Shuning uchun iloji bo'lsa, yoki ustozlar bilan bo'lishish mumkin. Yoki siz bilan birga rivojlanayotgan, bir xil rivojlanayotgan ham fikrlar bilan. Но yaqinlar bilan emas. Yaqin insonlarni naborot siz botqoqlikdan chiqib oling oldin, o'zingiz tozalang oling, keyin uni qo'lingizga berib, yaqinlaringiz ham chiqarib olasiz. O'zimiz botqoqlikda bo'lsa hech kimga yordam bera olmaymiz. Yo, birinchi chiqib, keyin hammani chiqara olamiz. Masalan, men ham qaysidir ma'noda hozir qo'limni berib olaman, mana shu metod orqali, mana shu metod, mana shu metoddan balki senga ham yordam berar. Aniq yordam beradi agar jizetgan bo'lsa, yoqqan bo'lsa. Key deb qo'l cho'zaman, islab bilan ham Об чиқиб олмади қайсидир жабхада. Так, шу билан бугунги мавзуимиз тугади. Молодецман, 66 минутда битирдим. Агар Instagram улгурмаган бўлсангиз, YouTube-да записни кўриб оласизлар бемалол. YouTube записи Telegram-да ссылкада бор, ёки оддий YouTube-имга кирсангиз ҳам топиш мумкин. Endi savollarga o'tamiz. Kimda qanaqa savol bor? Bu metod haqida. Savolingizlar bo'lsa, beringlar. Aman bo'lsin, hozir qo'yish bitdi. Voy. 1 minut o'tiraman hozir. Блогер, ману. Разум, я вам сам. Джудеям, ният каламан, бу метод с белгислигем, йокшин, ният каламан. Худа манги, канда йордан бирган бусе, канда мана чикар ян бусе, сленем чикар олиде, бунги еще нема. Амал гошер селе болда. Адис пик. Так, слен, разум, я вам кой. Бірданеге мінті яссам че, болады? Бірданеге мінті яссыз. Маным че көпайып кетады мінті. Қарсы толашым яссыз болады, ха? Мақсатларге нафақат яқшы нәрсалан, бәлкі нымадыр анчыдан бір амалге ошырышыңгіз шарт ва сізі орқыге тортватты. Яни сізі мачбуриятыңгіз ұшы нәрсаны күтіліш. Просто сіз езің қиынмас, мәселен, егер 1000 доллар қарыз болса, 100 доллардан құтылыш деп езің, кейін 100 доллардан, кейін 300 доллардан құтылыш, кейін уже 400-500 доллардан құтылыш деп езішіз мүмкін. Қиын мақсатына қоймай. Яқшысы, осыны амалға асырғаныңыздан кейін оны сәл көбейтіріш. Вай. Инстаграмда қанақа метод айтып өтті. Айтып берей. Метод хақыды. 100-ті мақсат методы. Бұны записы бауыштан ақыр кетші көрсез. Метод хақыды кейін кәпір бердім. Инстаграм. Саяхат кеттейіз чықшы үшін.
энергия жуда кучли. Рахмат, Бануш. Хамамыз энергиямыз озы роса кучли, хар бір инсонны. Так, саяхатке тез чықыш үчін нұманы қандай мақсат қысам болады. Бухаро, Самарқанд, бізді ойлави Хивадан бошлагамыз. Хивага ойлави саяхаттан бошлагамыз. Четелге пулымыз етмазды, оды Хивага еткен. Хивага саяхат қып мазы қыгамыз. Ичан қаланы ічіде яшагамыз. Ичан қала худы сказкаге оқшиды. Нама шыны мақсат қып қойген бұл, қойшылы мүмкін мысал үчін. И уже ичіде юрасыз, хафсыз, кечас мәм юрсез болады, худы сказканы ичіде юрген дей болгамыз. Ушандан башлап, кейін уже мақсатларымызы четелге өткен. Икенцы оды Қырғызстан болган. Хар күн юстадан языш керек ме? Йок. Бір күнді юсты башлап алыш чүн, бұл методды башлап алыш чүн, бірінші юсты язасы дей, кейін уже көпайтыр урасыз. Хар күн юсты яш шартамаз. Юстыдан кейін уже өзі көпай урады табиы. Хазы ма расым кетшіп алейді. Сабабы. Бұл жүді керей ма үчін. Блогер сыпаты да? Неке бұл яқын өтті? Хазы жауап бер ама хамасыға. Так, кейінгі савал. Тур, шынақа анық-тынық түшінтірдейіз. Рахмат, жүдейіма үшін мұқым еді. Тайырландым. Ай-ай-ай. Мені дәршілі язылыш толық әтталіс ма? Minnatdorchilik nima ma'noda? Minnatdorchilik yozish haqida alohida efir qilishim mumkin. Daftarni rangini qanaqaligini ayting. Meniki zolotistey. Pulni qanaqa etasiz? Pul va pishiyomandi maqsad sifatida. Masalan, bu yerda pul umuman yo'q, chunki men bildimki, oy Пул мау чун, пул жуда мухым нарса бу хайотта хам, ман, масала, мақсатла, аман гаши чун, пул ам керею. Мақсатла боса, пул келады. Ушу нарсан, жуда хохласик, пул бу, бринч орындамаз. Пул просто кеса, манге хурсанчилик кемейді. Пул учун, намадыр осам, намадыр казақшым амал гашырсам, ушанда хурсан болама, дору ма? Шуни учун, пулы білмейман даже, просто етшиді мүмкін бір ойда, нечедір миллион келешіні. Мақсатки кірады ма? Кірады бұям. Ну, 50 мін доллар үз болса де, соғылығы үз болмасы, екі құрсанчілік, қуанш апкемесі. Көпіро, мана құрсан қыладыңа нәрсілан яздым. И бұл қаммасыге пүл керей ек, пүл өз автоматын келі ұрады, әгер қарекет қысам албатта. Расымге кеншісі боладым, бұл меді. Сабабы бұл ма үшін, жүді мұхым ішім үшін. Сіз профессионал психолог болып сіз. Оқып чықтым профессионал психолог лікке, лекен көпіраман блогер-тренер ман. Вроде бі қаммасын тоғыры чүнтір, қаммасын чүнтір бер дейіз, деп язышыпты. Холодильник олмақ чыман, холодильник олыш мақсадыны қойын. Бұй ерге холодильник, машина олыш, қамман арсаны ясы болады. Холодильник олеман, деп язи. Бірінші марта язгенде, юсты языш керей. Дафтар ранги фарқы, но сізге йоқымлей болыш керей, у дафтарды языш. Ютуб каналымда чықады бұ видео. Ух ты, шыншалы түшінәлі түшін тұрдым мы? Савалы почти йоқ.
Благодарю. Что как хорошо. Чунки, блеслам, хаммасны, яхшлаб, намадр клышта олды, яхшлаб, инсон, тайоргалли курса. Масалам, машу реджеларыны, хаммасны, тайоргалли, нечу, ик кумма, яздым, де. Кичинама коп кетмасын, де. И, ушанда, осонро боларкен. И, мана сифатли боларкен. Савалларымге ин каттық ирышны хохлаген, чудо котты куч ва михнат талап кылады. Михнат якумли эмас. Олов йоди, олов яндырурин, ин кыйын нарсаям осон де түгілады. $50,000 анық мақсадыз болмаса кемейді, тора. Анық болыш керек, хар бір мақсат анық болыш керек, ушанда келады. Хамаге рахмат. Эттілап, ясы яқшымы? Качан илхом бұсы, ушанда язи, музыка койу алима, турка шулаларыны койу алып яздым. Қарелі, язышыпты де, мақсат языш ма үшін қатты проблема болды, енді бұ ма үшін қызықарлы болы япты деп язышыпты. Маны мақсадым айнан шу еді, бұ вебинарының мақсады шу метод білен болышыш, метод хақыда максималіні анық түшінтір беріш, ва мақсадылар язышы осан қылыш еді, ва мақсадымге ерішіп ман. Рахмат, манам хамманы яхшы көраман, хамман кезі хаммамыз яхшы көраман. Бошты реджала қылып, яңып тұрып, бірден өчіп қосынама дегені Сурайя Шарафуддинова, чүнкі бая костер методы хақыда гәпірдім. Бізі шоқ ташамеміз. Масалан, илхам болмасаям, лекен бір хаптады бітті бөсе, мақсатты амалге ашырып келсеңіз, яңы яңыш башлайсыз, өчесіз. Бошты олу боп яз, яңып кетасыладе, кейін өчішілі мүмкін ортады. Нормалын, сілі шу вебинары баштан көріп алейлі, екі мақсадыйланы көріп чықыйлі, өчісілі, мана шуны өзіям, олу беріші башлайды. Просты көріп, мамыны қысам болады, көріп, и біттасына босаң, барып қып келіш. И яна яңады о қайтып. Болды, маным че хаммаге чуналі, хаммаге рахмат, іштрак еткені үчін, хаммаге хайер. Бірінші инстаграммы, ұчырамыз. Бір дәфтер түсі бұлады мұ қылынген мұ қымақ үші бұген ішлер үшін? Йоқ, алақыды болыш керек. Мән қачандайын бері мақсат язгім кеме өткен еді, енді қызықшы ұйқанып кетті деп языпты ләділ назы. Нафасат бұранымы. Маладец. Мән үшіні 5 елден бері бұл маңге орғеткен адам, Александр Рецкин 5 елден бері амалға ашырыркен, көтті-көтті мақсатлар амалға ашырыркен де, оны бұтын дүйіне 44-ті дәвләтіке барген, саяхатланың мақсатке қош есілінен шықмасын. Шыны үшін, бұл метод ішіледімі, бошқа адамды деме бізі демішлейді. Болы, болары, маңы чақырватты, хамаге хайыр.